Yurtdoshlar, chekkaдағы Sabirovning uyi yanında sotuvda bahaybat, xo'shroy, ajoyib joyimiz. Ko'rib turganlaringiz ташкентский stilda bo'ladi. Ko'chalarimiz keng tushgan. Salkam 200 kvadrat metr bo'ladi ekan, lekin katta joyga o'xshaydi ko'rinishidan. Bu yoqdan ham kirsangizlar bo'ladi, bu yoqdan ham kirsangizlar bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek mashinalar uchun отдельный avtomat darvozalar qo'yilgan. Kirganda yana ташкентский stilda oyoqlarimiz tebrushatgan, chap tarafimizda hojatxonamiz ham bor, o'ng tarafimizda barbekyu zonalarimiz, огнеупорный karushadan taxlab qo'yibdilar. Ikki o'choq, мойка, hamma narsasi bor. Навес lar ham aytilgan. Панорамный oynalar qo'yilgan, katta balkonga ega. Yurtdoshlar, zo'r joy. Paxsalarimiz ham hamma yerimizga жемчуг свет urilgan travsillar. Kirgandan xola yurtdoshlar, xolamiz keng, потолок larimiz подсветка li, devorlarimiz оттаченка bilan kombinatsiya etib ishlangan. Ko'rib turganlaringizdek, грубый оттаченка bilan yilma оттаченка ni taxlab qo'yibdilar. Bularimiz ham po'kak emas, yaxshi qo'yilgan. Потолок larimiz zo'r, lyustralarimiz ham bir xil stilda qo'yilgan. O'ng tarafda rakovinamiz joylashgan. 120 60 lik kafellar urilgan yana. Bu yoqda кухня miz, bu yoqda zal, bu yoqda спальня, санузел, yuqorida ham санузел larimiz bor. Лестница larimiz ham zo'r xili qo'yilgan, qaranglar. Так, birinchi chetdan ko'rsatib boramiz. Кухня miz размер i ajoyib, oynasi bog' tarafi, qaran fasad tarafi. Bu yoqda yana котёл larimiz joylashgan, аккуратно секретка qilib qo'yibdilar. Холодильник qo'yib beradilar, keyin bir ikki yosh qo'yib beradilar. Gaz plitalarimiz, духовка si ustiga отдельный xili. Tech firmani вытяжка lar ham bor, kafellarimiz ham urilgan, мойка larimiz knopkali xili, yana yaxshi xili. Usti taxlanib turibdi yana. Bellarimiz полный оттаченка urilgan ekan. Круговой. TV zonalarimiz ham ajoyib. Так, zalimizda входной eshiklarimiz штапик li, shunday каленый oynadan bor, qimmat eshiklar qo'yilgan. Размер i zo'r. Lyustralarimiz вообще kattasidan qo'yilgan, qaranglar. Bu ham ramka tashlab ishlangan, gipsokardon bilan figura berilgan. Uch yera подсветка tashalgan yana, galogenlar ham bor. Ajoyib joy. Bu yoqda bir kichkina bir bog' taraf desak ham bo'ladi yana. Shamol aylanishi uchun qoldirganlar bu yerni mesdan. Oynani bo'sh uchun xonalarimiz, а так основной bog'imiz el tarafında. Bular ham yonadi ekan, ya. Galogenlar yoqmoqmiz yana. Galogenlar ham yonadi. Так. Лестница miz tendan foydalanib bersa bo'ladi. Лестница miz quyma лестница. Buralar ham qo'yilgan. Bu yoqda yana санузел imiz круговой kafel, oyoqlarimiz ham kafel, rakovinalarimiz bor. Смеситель larimiz ham yaxshi xili, knopkali qo'yilgan. Royal firmani 80 lik boilerlari qo'yilgan, quyma unitazlar ham qo'yilgan yurtdoshlar. Bu yoqda спальня miz minimalizm stilda fon berilgan, потолок larimiz подсветка li, bu oynamiz ya'ni kichkina bog'ga qarang yurtdoshlar. Oyoq stillar ham mer do'shalgan. High-tech stildagi g'allan do'shak qo'yib turib bir xil. Лестница miz вообще шикарный, ak цвет, элегантный цвет ina bu yerlarimiz dekorativ qo'yibdilar. Зеркало lardan chiqqandan qaranglar. Lyustra osilib turibdi, katta lyustra. Bu yoqda xolamiz. Pastdagi dalanning ustida ham bir dalan, balkonga ega. Lyustralar shu stilda qo'yilgan, подсветка lar, оттаченка lar atib taxlanib qo'yibdilar. Pardalarimiz ham yaxshi qilib qo'yilgan yurtdoshlar. Galogenlar ham hamma bor. Так, zal, спальня, санузел, bu yoqda yana bir спальня miz. Bu zalimiz zalimizning ustidan tushgan, pastdagi размер i shunday bo'ladi. Toshli bir xil lyustra shu stilda, оттаченка miz bu yerniki песочный ekan, pastniki boshqacharoq keladi. Ramka tashlab ishlangan bu yer yana. G'alla shu обоя, то есть remont emas qilib. Eshiklarimiz ham toshdan shunday eshiklar qo'yilgan. Ko'p odam ikkinchi etajdan eshikini ekonom etadi, shuning uchun ne to'p qoladi. Lekin bu yerda hammasi bir xil. Bu санузел imiz ham toshdan shu stilda yana rakovinalarimiz bor. Unitazlarimiz, смеситель larimiz ham knopkali qilib qo'yilgan yurtdoshlar. Bu yoqda yana спальня miz. Pastdagi спальня bilan bir xil, цвет ham, stili ham yeri bir xil. G'allar ham shu g'alladan do'shalgan. Oynasi ham bir yerda joylashgan. Глухой eshiklarni qo'yib qo'yibdilar. Yaxshi ishlar, high-tech stilda. Klassik desak ham bo'ladi. Штапик li, yaxshi qilib. Bu yoqda yana bir спальня, детский спальня bu yurtdoshlar. Bu yerimiz ham fondan chiqib turibdi. Потолок larimiz оттаченка etilgan. Chetlari tumba etib gipsokardon taxlab qo'yibdilar. Панорамный aynalar qo'yilgan. Так, теплый polni точка lar ham o'shadan tushgan. Joyni ko'rdingizlar, yaqinlar, 115 ming dollar ekan. 200 kvadratdan kamroq dedilar, sal kam ekan. Ustida kelishiladigan, xudo xohlasa, bemalol telefonlashinglar. Oybek Sabirovning uyi yonida, chekkada, ko'p odam biladi. Xohlasangizlar, chekka baliqxona taraflardan ham kirsa bo'ladi beri. А так, котельный issiqlik manbai yonidan kirsangizlar, dim o'ng'ayli bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har biringizga nasib etki, подписка etmanglar, bosib qo'yinglar. Sizlarga kerak bo'laman, keyin topib bilmay yurmanglar.